Klientlariga bunaqa salafanlarimiz kelgan. Bularni toshlari har xilidan bor. Toshlar deganda bunday toshliklarini bunday ko'rsatib qo'yingda. Размер lari toshlariga qarab. Masalan, 160, 160, 230, 100 000 so'm. Размер lariga qarab narxlari o'zgaraveradi. Bahodir dasturxon so'ragan klientlarimizga bunaqa Bahodir dasturxonlarimiz kelgan. Bular ham размер lariga qarab narxlari o'zgarib boraveradi. Eng оптом narxlari bizdan. Tungiga solgan bunaqalarimiz ham kelgan so'raganlar. Bitta постель larimiz bor, одеял larimizga turli tumanlardan kelgan. Bugun yana kechki paytga постель larimiz и daraxtlilarimiz assortimentlari yetib keladi. Yana bitta video ko'rasiz.